Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat salomlar bo'lsin. Allohning madadi bilan, Allohning fazli bilan, Allohning yordami bilan boshlagan Qur'oni Karimni o'qishni o'rganish darslarimizni bugun nihoyasiga yetib keldik. Alloh taolo ushbu darslarni manfaatli qilsin, foydamizga hujjat qilsin. Xo'p, bugungi darsimizda Naba surasini o'qiymiz inshaalloh. O'qish jarayonida o'rgangan tajvid qoidalarimizni ham amalda qo'llaymiz. Xo'p, bismillah deb boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Amma yatasaalun. Xo'p, demak boshlasak, mimga yo'l qo'yibdi, amma bo'lib. Demak, g'unna qilib amma deb o'qiymiz. Amma tushunarli, g'unna qilib amma cho'zg'i mana mat keldi, undan keyin hamza. Endi siz bilmaysiz bu yatasaalun bitta so'zmi yo alohida so'zmi? Arab tilini bilmaysiz, qiynalasiz topishga, to'g'rimi? Endi bilmaganingizdan keyin nima dedik? Biz 4 harakat cho'zavering dedik. 4 harakat cho'zing, shunda vojib tark qo'ygan bo'lmaysiz. Yatasaalun. Xo'p, alun mana nun ustida nima bor? Fatha bor. Lekin siz alun deb to'xtayapsiz. To'xtaganingizdan keyin nima qilyapsiz endi? Mana shu to'xtaganingizda siz yana bitta mad oriza biz o'tdik. Mana shunda demak cho'zishi 2 harakat, 4 harakat, 6 harakat cho'zishingiz mumkin. Xo'p, buni cho'zishini biz aytdik bir xil bo'lishi kerak dedik. Ya'ni bitta joyda 2 harakat, bitta joyda 4 harakat, bitta joyda 6 harakat cho'zmaydi dedik. Buni mana bismillahirrohmanirrohimda qancha cho'zyapsiz? Bismillahirrohmanirrohim deyapsizmi? Shu tezlikda, ya'ni cho'zishda cho'zasiz buni ham. Yatasaalun qilib. Agar rohim desangiz, alun deysiz. Tushunarli, a? Demak, mana bismillahirrohmanirrohimizga qarab turib, uni cho'zib ketaverasiz. Xo'p. Anin naba'il azim. Nadan nega o'tyapmiz? Mana nimani tashib ketamiz. Ha? Nega o'tamiz? Anin naba'il vaslani tashlaymiz. Azim. Bu yerda ham shu yuqorida oriz madimiz. Xo'p. Allazi. Xo'p, bu belgida a yo'q-ku, qayerdan bilamiz aligini? Vaslani belgisida bu. Ha? Mana vaslali alifni belgisi bu. Ustida fatha bormi? Dommami bu? Balki kasradir, qayerdan bilamiz desangiz, sekin-sekin o'rganib ketaverasiz. Buni aniq topish uchun ozgina arabiy nima kerak, ya'ni bilim kerak. Demak, yo'lma-yo'l nima deydi? Shpargalka deydi, berib ketaman. Bu yerda demak mana shu alla kelsa, odatda 100% qoida emas bu. Odatda shu l kelsa, l va ustida tashdid bo'lish shart emas. L kelsa, odatda a bo'ladi bu. Al bo'ladi mana bitta. Al bo'ldi, shunga o'xshagan al bo'ladi. Xo'p, bu qat'iy hamza. Xo'p, mayli. Allazi hum fihi mukhtalifun. Allazi hum fihi mukhtalifun. Xo'p. Kalla sayalamun. Thumma kalla sayalamun. Deyarli yangilik qoida kelmadi. Alam naj'alil arda mihada. Cho'zg'i keldi. Mihada. Da. Mana cho'zg'i kelyapti. O'zi mihadan-ku, siz da deyapsiz. Shunda cho'zg'i qilasizda. Hop. Wal jibala awtada. Wal jibala awtada. Wa khalaq. Nima qilasiz? Qalqala qilasiz. Va khalaqnakum azwaja. Na va cho'zg'alar bor. Va ja'alna nawmakum subata. Hop. Va ja'alna al-layla libasa. وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقه وبنينا فوقكم سبعا
tanvin shinga yo'l qo'yapti. Bu yerda nima qilishingiz kerak? Ixfo qilishingiz kerak. Sab'an shidada. Tushunarli? Hop. وجعلنا سراجا جو tanvin vovga yo'l qo'yapti. Nima qilishingiz kerak? Nima qilishingiz kerak? Izhor qilishingiz kerakmi yo idg'om qilishingiz kerakmi? Idg'om qilishingiz kerak. Xo'p. Jav qilib idg'om qilish. G'unnali idg'ommi, g'unnasiz idg'ommi? G'unnasiz idg'om qilishingiz kerak, a? Jaw sirajan wahhaja. Xo'p. Va anzalna. Anzalna. Zga yo'l qo'yapti, ixfo qilishingiz kerak. Va anzalna minal lega uramiz. Minal qilib mana. Bunaqa bo'lib qo'yapti, subhanalloh. Minal mu'sirati mana hamzadan keyin kelyapti. Buni nima qilishingiz kerak? Cho'zishingiz kerak. To'g'ri harakatda. Ma keyin tanvin nimaga s bor, o'sha saga yo'l qo'yapti. Demak, ixfo qilishingiz kerak. Ma sajjaja sajjaja linukhrija bihi kichik silabotda bihi habban tanvin vovga yo'l qo'yapti. Habban va nabata va jannatin mana undan keyin hamza kelyapti. Shuning uchun izhor qilasiz. Tin va jannatin alfafa inna yawmal fasli kana miqata yawma fni nimasiga mahrajiga ixfo qilib o'qiysiz. Yawma yunfakhu fis-suri mana suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u hamza kelyapti. Samaa'u fakanat abwaba abwaba. Hop. Qalqala qildik. Va suyyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada. Rdan oldin kasra kelyapti, lekin rdan keyin nima kelyapti? Soat kelyapti. Shuning uchun yo'g'on o'qisak bo'ladi. Mirsada littag'ina ma'aba. Hop. Labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء ننا إظهار قامس همزة كيانش وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Hop. Keyingi
betga o'tamiz. Hop. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. yoki men belgi keldi o'qib ketsangiz ham bo'laveradi bunda. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. yoki o'qib ketsangiz ham bo'lardi. والملائكة صفا لا صفا o'qib ketganingizga صفا deb to'xtadim-ku. Unda tanvili fatha kelgandagi madimiz bor-ku, o'shani qildim. Endi ulab ketsam bu mad yo'qoladi. Soffan deb turib, soffan, undan keyin lam yo'li qaptimi? Soffal deb turib, nima qilaman? Idg'om qo'raman unimi? G'unnasi idg'om qo'raman allaga. Xo'p. والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إلى ربه مآبا إنا غنى بار إنا كين cho'zg'i bor إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا deyishga nafasingiz yetmasa orada to'xtasangiz bo'ladi. Xo'p, men sizlarga bitta rasm tashlab qo'yaman inshaalloh. Mana bunaqa vovlarda nafasingiz yetmay qolsa, bunaqa birorta belgi yo'q, qayerda to'xtayman desangiz, biror joyda to'xtab, keyin sal orqaroqdan qaytishga Qur'onda asosiy keladigan qaytadigan, qaytish qulay bo'lgan joylarga qilingan bir chiroyli rasm bor, inshaalloh o'shani tashlab qo'yaman. o'qib ketsangiz bo'ladi, bu yerda qilsangiz bo'ladi. Inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah deb to'xtasangiz bo'ladi. Yadah keyin va yaqulu deb boshlab ketsangiz ham bo'ladi yoki sal orqaroqdan يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا deb to'xtasangiz ham bo'ladi inshaalloh. Xo'p, subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Alloh taolo o'zi gunohlarimizni mag'firat qilsin. Qilgan amallarimizni o'zini xolis yuzi uchun bo'lish nasib qilsin. Alloh taolo barchalarimizga o'zi foydali ilm bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.